Har bir inson o'zi uchun yorqin kelajakni orzu qiladi. Katta marralarni egallab, ota-onasiga, yaqinlariga, ustozlariga qo'lidan katta ishlar kelishini ko'rsatib qo'ygisi keladi. Ko'plab yoshlar dunyoning eng yaxshi universitetlarida o'qishni ushalmaydigan orzu deb bilishadi. Yo'q, chunki orzularingizni haqiqatga aylantirish mumkin. Balki buning vaqti kelgandir. Top Coach dunyoning eng nufuzli universitetlarida o'qishni xohlovchilar uchun ko'plab imkoniyatlarga ega bo'lgan platforma. Bu yerda siz sun'iy intellekt yordamida o'zingiz qiziqqan sohani tanlashingiz va yo'nalishingizni tekshirishingiz, eng yaxshi mentorlar va ekspertlar bilan individual konsultatsiyalar, xalqaro nufuzli universitetlar haqida muhim va batafsil ma'lumotlar, Top 100 Uni loyihasi doirasida istalgan tadbirlarga oson ro'yxatdan o'tishingiz va ishtirok etishingiz mumkin. Biz minglab talabalar orzularini amalga oshirishlariga yordam berdik. Siz ham shulardan biri bo'lishingiz mumkin. Orzularingiz sari ilk qadamni Top Coach bilan boshlang.